Assalomu alaykum. Hudud informatsion dasturining navbatdagi soni efirda. Yaqin daqiqalar davomida kunning muhim voqea va hodisalari tafsiloti bilan tanishing. Mamlakatimizda barcha ijtimoiy iqtisodiy dasturlar aholi talabidan kelib chiqib amalga oshirilmoqda. Buning uchun mahallalarga ko'plab vakolatlar, tashkiliy va moliyaviy imkoniyatlar berildi. Mahalla raisi, hokim yordamchisi, xotin-qizlar faoli, yoshlar yetakchisi hamda profilaktika inspektorlaridan iborat beshlik tizimi tashkil etildi. Lekin ularning o'zaro muvofiq ishlashida kamchiliklar, juda ko'p takrorlanishlar bor. Ijtimoiy maqsaddagi mablag'lar ba'zan samarasiz yo'naltirilyapti. Ehtiyojmand aholining masalasini hal etish viloyat va respublika idorasiga bog'lanib qolgan. Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida mahallabay ishlash tizimini yanada kuchaytirish chora-tadbirlari muhokamasi yuzasidan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Unda shu kabi kamchiliklar tahlil qilinib, tizimni takomillashtirish va samaradorligini oshirish bo'yicha yangi yondashuvlar belgilandi. Menda mahallada qulay va elektron ish yuritish yo'lga qo'yiladi. Amaldagi 3ta platforma, onlayn mahalla, xotin-qizlar, yoshlar portali o'zaro integratsiya qilinib, yagona tizimda mujassamlashtiriladi. Mahalla boshqaruviga soliqchi va ijtimoiy xizmat xodimi ham qo'shilib, mahalla yettiligi bo'ladi. Agar har oyda bitta hokim yordamchisi 5tagina odamni ish bilan ta'minlasa, yoshlar faoli 5tagina balani dunyoqarashini o'zgartirsa, xuddi shunday ayollarda ham rayon miqyosida qancha bo'ladi? O'zbekiston tajribasini eshituvchi davlat degan iborani haqiqatda amalda bajaramizsak, bizga tajribali fidoyi mahalla raislari kerak. Agar biz ijtimoiy muhitni barqaror rivojlantiramizsak, yettilikni o'rganib olib ishlasak yil yakunigacha 24-chi yilga yaxshi tizim bilan kiramiz. Odamlar rozi bo'ladi. Ehtiyojmand aholini ro'yxatga kiritish, moddiy yordam, subsidiya va kredit ajratish kabi 70dan ortiq masalalar tuman va viloyat idoralariga chiqmasdan mahallaning o'zida jamoaviy hal qilinadi. Shuningdek, bandlik, tadbirkorlik va kasanachilik jamg'armalari mablag'lari har bir mahallaga taqsimlab beriladi. Bitta narsani bilinglar, hamma narsa ijro organi rahbarlariga bog'liq. Qayerda hokim fidoyi bo'lib o'zini qiynab bu masalalarni ichiga kirib 4ta sektorda ishlatsa, mahallaga borish kerak u tizim. Faqat va faqat bitta hakam bizga, hammamizga. Xalqimiz. Yig'ilishda mahalla tizimini takomillashtirishning tashkiliy choralari ham belgilandi. Xususan mahallalarni rivojlantirish va qo'llab-quvvatlash bo'yicha respublika, viloyat va tuman shahar kengashlari joriy etiladi. Respublika kengashiga bosh vazir, hududiy kengashlarga esa hokimlar rahbarlik qiladi. Kengashlar mahalla yettiligi qo'ygan masalalarga yechim topadi, moliyaviy manbalarni hal qilib beradi. Kecha prezident Shavkat Mirziyoyev tashrif bilan mamlakatimizda bo'lib turgan Qirg'iz Respublikasi Jo'g'org'u Kengashi to'rag'asi Nurlanbek Shakiyevni qabul qildi. Uchrashuvda ikki davlat o'rtasidagi do'stlik, yaxshi qo'shnichilik va keng ko'lamli strategik sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlashning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi. Shuningdek, davlatimiz rahbari Xitoyning yetakchi BYD kompaniyasi prezidenti Van Chuanfu boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi. Uchrashuvlarda ko'rib chiqilgan masalalar bo'yicha batafsil muxbirimiz Umid Olim va hikoya qiladi. Uchrashuv avvalda Qirg'iziston parlamenti raisi davlatimiz rahbariga Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Japarovning salomi va ezgu tilaklarini yetkazdi. Suhbatda ikki tomonlama hamkorlik bugun yuksak darajaga chiqqani va sermahsul bo'layotgani alohida mamnuniyat bilan qayd etildi. Ko'p qirrali munosabatlarni kengaytirish, oliy darajada erishilgan kelishuvlarni ro'yobga chiqarish va istiqbolli loyihalarni ilgari surish, hududlar va ishbilarmonlar darajasida amaliy hamkorlikni yo'lga qo'yish hamda mamlakatlarimizda madaniy gumanitar tadbirlarni o'tkazishda yaqin parlamentlar aro aloqalarini rivojlantirish alohida ahamiyatga ega ekani aytildi. Hurmatli prezident Shavkat Mirziyoyev bilan kenen fikr almashdik. Hurmatli prezident Shavkat Mirziyoyev bilan atroflicha fikr almashish uchun qulay imkoniyat bo'ldi. Uchrashuvda do'stlik, qardoshlik, yaxshi qo'shnichilik masalalari haqida suhbatlashdik. Muloqotda ikki mamlakat o'rtasidagi savdo-iqtisodiy, madaniy, gumanitar sohalardagi hamkorlik, aloqalarni kelajakda qanday qilib yangi pog'onaga ko'tarishimiz xususida so'z yuritildi. Shuningdek, mashinasozlik, gidroenergetika, turizm sohalari istiqboli yuzasidan ham fikr almashdik. Kelajakdagi planlarda sülüştük.
Bundan tashqari ixtisoslashtirilgan xalqaro tashkilotlar doirasidagi hamkorlik va o'zaro muvofiqlashuvni kuchaytirish muhim ekani ta'kidlandi. Xitoy delegatsiyasi yetakchisi bilan o'tgan uchrashuvda esa kompaniyaning O'zbekistondagi faoliyatini kengaytirishning amaliy jihatlari, xususan Jizzax viloyatida gibrid va elektr avtomobillar ishlab chiqarishni tez fursatda yo'lga qo'yish hamda keyingi bosqichlarda uning quvvatini 300 ming donaga yetkazish masalalari ko'rib chiqildi. Bugungi kunda energiya tejamkorligini oshirish, ekologik toza va qayta tiklanuvchan energiya manbalaridan foydalanish ko'lamini yanada kengaytirish tobora dolzarb ahamiyat kasb etmoqda. Chunki qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan unumli foydalanish yer osti boyliklari zaxiralarini tejash barobarida ekologiyaga chiqarilayotgan zararli gazlarning miqdorini kamaytirish imkonini beradi. Shu bois bugun dunyoda bo'lgani kabi yurtimizda ham muqobil energiya manbalaridan foydalanishga katta e'tibor qaratilyapti va bu borada yaxshigina imtiyozlar ham taqdim etilmoqda. Xususan, quyosh panellaridan foydalangan xonadonlar bir qancha soliqlardan ozod qilinyapti. Quyosh panellari qanchalik tejamkor va foydali bo'lmasin, uni o'rnatish arzon emas. Shu bois bu borada davlat tomonidan bir qator imtiyozlar taqdim etilmoqda. Quyosh panellarini sotib olganligi uchun bir qismini subsidiya qilish, davlat tomonidan 30%gacha xarajatlarini subsidiya qilish yoki bo'lib-bo'lib to'lash shartlari asosida sotib olish tartibi joriy qilingan. Hozirda platforma yaratilgan, energetika vazirligi tomonidan platforma juda ham aktiv ishlamoqda. Xohlagan aholi energymarket.uz sayti orqali platformaga kirib, ushbu panellarni xohlasa bo'lib-bo'lib to'lash sharti asosida 3 yilga hech qanday foizlarsiz, xohlasa o'sha sotib olgan bir martalik to'lov bilan faqat davlat subsidiyasini olgan tarzda sotib olishi mumkin. Quyosh panellari shu paytgacha ko'plab sinovlardan o'tkazilgan. Maxsus texnik xizmatlarsiz 20-25 yil davomida xizmat qiladi. Quyosh panellarini o'rnatgan fuqarolarga yer solig'idan ozod qilish 10 yilgacha, bundan tashqari o'sha jismoniy shaxslarga ham ma'lum bir darajada o'sha soliqlardan imtiyozlar berish belgilab o'tilgan. Yer solig'i, mol-mulk solig'idan ozod qilish bo'yicha bundan tashqari aholi xonadonlari o'zlarida o'rnatgan quyosh panellaridan ishlab chiqargan elektr energiyasining ortiqcha qismini davlatga 1000 so'mdan subsidiya asosida sotish tartibi joriy qilingan. Bugungi kunga qadar 33 mingta aholi xonadonlari 60 megavatdan ko'proq bo'lgan quyosh panellari o'rnatib, bugungi kunga qadar 650 milliondan oshiq elektr energiyasi uchun subsidiya davlatdan qabul qilib olingan. 365 kun quyosh nurini ayamay sochadigan mamlakatda ushbu ne'matdan energiya olish yo'lida unumli foydalanish lozim. Unutmang, yashil energiyaning taraqqiyoti mamlakat energetika tizimiga tushayotgan yuklamani kamaytiradi va sizning xonadoningizni uzluksiz tok bilan ta'minlaydi. Jahon banki hisob-kitoblariga ko'ra, Markaziy Osiyo mamlakatlari ilmiy tadqiqotlarni moliyalashtirish bo'yicha dunyoda eng past o'rinlarni egallamoqda. Buning natijasida oliy ta'lim muassasalari yangi texnologiyalar va innovatsiyalarni ishlab chiqarish jarayonidan sezilarli darajada ortda qolyapti. Jahon banki hisob-kitoblariga ko'ra, Markaziy Osiyo mamlakatlari ilmiy tadqiqotlarni moliyalashtirish bo'yicha dunyoda eng past o'rinlarni egallamoqda. Buning natijasida oliy ta'lim muassasalari yangi texnologiyalar va innovatsiyalarni ishlab chiqarish jarayonidan sezilarli darajada ortda qolyapti. Bu borada mamlakatimizda vaziyat qanday? O'zbek olimlarida dunyoni tan olgan qanday tadqiqotlar bor va ular inson hayoti uchun qanchalik ahamiyatga ega? Muxbirimiz Dildor Abduxalilova Fanlar akademiyasi huzuridagi Bioorganik kimyo instituti misolida mavzuni davom ettiradi. Bugun O'zbekiston Fanlar Akademiyasi tizimida davlat ilmiy dasturlari doirasida qiymati 94 milliard so'mlik 28 ta fundamental, 125 milliard so'mlik 65 ta amaliy, 14 ta innovatsion va 36 ta xalqaro innovatsion loyihalar bajarilmoqda. Biz ushbu raqamlar ortida insonlar hayotiga qanday foyda keltirayotgan ilmiy izlanishlar borligiga qiziqdik. Fanlar Akademiyasi huzuridagi Bioorganik kimyo instituti olimlari hozir ilmiy tadqiqotlarning moliyaviy jihatdan qo'llab-quvvatlanish foizlari ancha o'sganini ta'kidladi. Men o'zim 2002-yilda ilmiy tadqiqot ishini boshlagan bo'lsam, hozir o'sha davrda 2 oyda qiladigan eksperimentimda hozirgi kunda yoshlarimiz 1 hafta, 2 haftada uzoq bilan shu natijaga erishyapti. Bunda hozirgi kunda shu laboratoriyalarda zamonaviy qurilmalar bilan ta'minlanganligida deb bilaman. Institutdagi muvaffaqiyatli ilmiy tadqiqotlardan biri bu 15 yillarga yaqin vaqt davomida ishlangan rutan preparati hisoblanadi. Mazkur ilmiy tadqiqotga Xitoy va Rossiya olimlari ham jalb etilgan.
etilgan bo'lib, xalqaro miqyosda e'tirof etilgan. Biomarin preparati juda qarib 20 yildan oshiqroq vaqt tomonida izlanishlar olib bordik. Sil kasalligi terapiyasida qo'llanilayotgan 3 xil preparat asosida yaratilgan. Hozirda amaliyotda qo'llanilayotgan preparatlarda terapevtik dozasini kamaytirish, organizmga bo'lgan nojo'ya ta'sirini kamaytirish va samaradorligini oshirish hamda prolongatsiya xususiyatini berishga erishdik. Yana bir ilmiy tadqiqot sil kasalligiga qarshi preparat hisoblanadi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, ushbu kasallik butun dunyoda tarqalgan o'lim sabablari 10 taligiga kiradi. O'zbek olimlar ham ushbu yo'nalishda samarali izlanish olib borishdi. Bu preparatni biz Xitoylik olimlar, Rossiyalik olimlar bilan biologik faolliklarni shu virusga qarshi tekshirishni boshladik va bu virusga bu eng kamida 80% dan yuqori bo'lgan faollikni namoyon qildi. Hozirgi kunda bu Sog'liqni saqlash vazirligini dorilarni aholi bilan ta'minlash ro'yxatiga kiritilgan. Ilmiy tadqiqot laboratoriyadan insonlar hayotiga kirib kelish uchun albatta moliyaviy qo'llab-quvvatlash muhim. Hozirga ajratilayotgan mablag'lar hajmi yanada oshsa, sohaga zamonaviy texnologiyalar ko'proq jalb etilsa, natijalar ham shunga yarasha bo'ladi. Sudyalar Oliy kengashi tashabbusi bilan tadbirkorlik subyektlarining huquq va qonuniy manfaatlarini sud organlarida himoya qilish bu borada qonunchilikka kiritilayotgan o'zgarish va qo'shimchalar mazmun mohiyati mavzusida amaliy seminar bo'lib o'tdi. Tadbirda kengash tomonidan nashr etilgan tadbirkorlar huquqi sud himoyasida amaliy qo'llanmasining taqdimoti ham o'tkazildi. Dasturimizdan o'rin olgan navbatdagi lavhada bu haqida batafsil so'z yuritiladi. Da'vo arizasi sudda qanday tartibda ko'rib chiqiladi? Sud hujjatlari qachon ijroga qaratiladi? Iqtisodiy sudga murojaat qilishda davlat boji to'lashdan kimlar ozod qilingan? Umuman sudlarga murojaat qilishga oid umumiy tartib-qoidalar o'zi qanday? Shu kabi muhim bo'lgan savollarga sodda, qisqa va lo'nda javoblar keltirilgan qo'llanmaning nashrdan chiqarilishi, ayniqsa tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanayotgan yurtdoshlarimizning huquqiy ongi yuksalishida muhim ahamiyat kasb etadi. Mana shu kitobni olib o'qib chiqib, haqiqatan ham mana yurist olsangiz ham korxonada pul to'laysiz. O'zingiz korxona rahbari shu qonun qoida kitobni o'qib bilsangiz, pul to'lamay ham o'z o'tirib shuni da'vo arzisi kiritish mumkin. To'lamay yo advokat olmasdan ham o'z huquqingizni bilishingiz mumkin. Sudyalar Oliy kengashi raisining umumiy tahriri asosida yaratilgan ushbu amaliy qo'llanmadagi tushuntirishlar va sharhlar turli jadvallar, infografikalar va misollar orqali yoritilgani bilan ham ahamiyatli. Shuningdek, unda zarur hujjatlarning namunalari ham keltirilgan. Sudyalar Oliy kengashi tomonidan yaratilgan mazkur amaliy qo'llanma tadbirkorlik subyektlari uchun sudga qanday murojaat qilinadi, iqtisodiy sudlarga va bunda agarda moliyaviy jihatdan pul mablag'lari yetarli bo'lmasa, davlat bojini to'lashni kechiktirishning usullari mavjudmi va qaysi davlat bojlarini yoki pochta xarajatlarini qaysi hisob raqamlarga to'lash kerakligi nuqtai nazarida ham aniq ko'rsatmalar va tushunchalar berildi. Darhaqiqat, jamiyatning demokratiya yo'lidan jadal rivojlanishi va bu borada amalga oshirilayotgan islohotlarning muvaffaqiyati ko'p jihatdan fuqarolarning huquqiy ongi va huquqiy madaniyati darajasiga bog'liq. Shu jihatdan mazkur qo'llanma tadbirkorlarning huquqiy himoyasini hamda sudlar faoliyatidagi ochiqlik va shaffoflikni yanada kuchaytirishga xizmat qilishi maqsad qilingan. Yulduzxon Olimova, Mirsayit Umarov, Sevinch Akmalova, Hudud informatsion dasturi uchun. Yurtimizda yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ayniqsa ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarning farzandlariga yordam berish, chin yetim va nogironligi bo'lgan yigit-qizlarga manzilli ko'maklashish bo'yicha mutlaqo yangicha tizim yaratildi. Mazkur tizim o'z ichiga temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftarini oladi. Misol tariqasida oladigan bo'lsak, joriy yil boshidan buyon birgina yoshlar daftariga kirish uchun 360 mingdan ortiq onlayn murojaat kelib tushgan. Ushbu murojaatlar Yoshlar ishlar agentligining mas'ul xodimlari tomonidan o'rganilib, yigit-qizlarga amaliy yordam ko'rsatilgan. Abdullo bu ovozni har kuni eshitadi. U mahallasidagi yoshlar yetakchisining tavsiyasi bilan yoshlar daftariga kirib, o'z tadbirkorlik ishini ikkita duradgorlik asbob-uskunalarini sotib olishdan boshlagan. 2017-yilda birinchi beshigimni yasaganman. Shundan so'ng o'zimga yana ishonch ortib, asta-sekinlik bilan asbob-uskunalar yig'ishni boshladim. 14 yoshdan ushbu hunarni puxta o'rganishni boshlagan suhbatdoshimiz bugunga kelib 20 nafar yoshni bandligini ta'minlashga erishgan. Avval davlatdan yordam olganimdan so'ng o'zimga bugun ishonchim ortdi va ish faoliyatimni yana kengaytirishga harakat qilishni boshladim. Bugun respublikamizda Abdullo kabi 340 mingdan ortiq yoshlar daftariga kiritilgan, 243 mingdan ortig'iga esa amaliy yordam ko'rsatilgan. Xo'sh, bugungi kunda yoshlar daftarida qanday
qanday imtiyozlar mavjud? Yoshlar daftarida bugungi kunda 25 dan ortiq yordamlar, imtiyozlar mavjud. Ular aytaylik yoshlarimizni kontrakt mablag'larini bir qismini to'lab berishdan tortib, safarbarlik chaqiruvi rezervidagi to'lov badallarini qoplashgacha, sog'ligini tiklash uchun davolanish xarajatlarini ajratish, bandligini ta'minlash uchun asbob-uskunalar ajratish orqali yoshlarga biz qo'llab-quvvatlov yordamlarini taqdim etib boramiz. O'rinli savol tug'iladi. Qanday tartibda yoshlar daftariga qabul qilinadi? O'zi umuman kimlar mazkur daftarga kirishi mumkin? 3 xil tartibda yoshlar daftariga qabul qilinadi. Birinchi yo'nalish bu 1093 qisqa raqamlari orqali ariza qilish mumkin. Ikkinchi yo'nalishimiz yoshlardaftari.uz sayti orqali yoshlar o'zlari kirib onlayn ariza to'ldirib qoldirishlari mumkin. Va 3-chi yo'nalish yoshlar yetakchisiga mahalla yoshi uchrash orqali yoshlar daftariga ariza qoldirishi mumkin. Davlatimiz tomonidan yoshlarga ko'rsatilayotgan ko'mak jamiyatimiz o'z a'zolari haqida qayg'urayotganidan dalolat beradi. Kuz fasli dehqonlari uchun yig'im-terim, bahorda yerga sochilgan urug'lar hosilini yig'ishtirib oladigan palla. Ayniqsa katta yer maydonlarida yetishtirilgan paxta hosilini nesnobud qilmasdan yig'ib olish muhim masalalardan biri sanaladi. Buning uchun hududlarda jiddiy tayyorgarlik ko'rilgan va sentyabr oyi boshlaridanoq yurtimiz bo'ylab paxta terimi qizg'imi boshlab yuborilgan. Ayni kunlarda Toshkent viloyatida ham paxta terimi uyushqoqlik bilan olib borilmoqda. Xo'sh, viloyatlardagi dalalarda terimchilar ishlarini qiyinchiliklarsiz olib borishlari uchun qanday sharoitlar yaratilgan? Hamkasbimiz Ruxsora G'afurova Bo'ka tumanidagi fermer xo'jaliklaridan birida bo'lib, u yerda terimchilar uchun yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdi. Bundan 30 yillar oldin men ham kuniga 120 kilogrammgacha paxta terganman. Bu yemishda o'ziga xos zavqi bor albatta. Har bitta chanoqdagi lup-lup paxtalarni terar ekansiz, beixtiyor ko'z oldingizga dehqonni qilgan mehnatlari keladi. Bo'ka tumanidagi Rashid Shohruh fermer xo'jaligidagi 23 gektarlik paxta maydonlarida ham bundan 5 kun oldin yig'im-terim boshlangan. Ayni kunlarda dalada ish qizg'in. Terimchilar bilan suhbatlasharkanmiz, ularning har biri kuniga kamida 120 kilodan paxta terayotganini aytishdi. 120 kilo, 130 kilo. 150, 160, 130, 140, ertaroq kelsak 150. Xo'sh, har 1 kilogram paxta uchun klaster va fermerlar terimchilarga qancha haq to'lashmoqda? 1,5 deyishdi. Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi bizga. Endi masalan 1,5 ming bersa ham jon-jon deymiz. Paxta dalasiga bank xodimlari kelib, ishchilarga mehnat haqi to'layotganiga ham guvoh bo'ldik. 1 kilogram paxtaga 1500 so'mdan to'lov bo'ladi. Klaster fermer tomonidan 82 million 700 summani bugun kunga kelib tarqatib beramiz. Bu necha kunlik endi? 5 kunlik. Shunisi e'tiborga loyiqki, paxta dalalarida terimchi va ishchilar uchun qishloq xo'jaligi yarmarkasi ham tashkil etilgan. Shuningdek, tushlik uchun shu yerning o'zida issiq ovqat ham tayyorlanmoqda. Agar shart-sharoitlar shu zaylda davom ettirilsa, juda qisqa vaqt ichida hosil yig'ib olinadi. Ruxsora G'afur va Sherzod Komilov, hudud informatsion dasturi uchun. Xabaringiz bor, Bobur ko'chasini Toshkent xalqaro aeroporti bilan bog'lovchi ko'prikda qurilish ishlari olib borilmoqda. Aytish joiz, mazkur yo'l o'tkazgich bitgandan so'ng u sutkasiga 36 mingta avtomobilni o'tkazish quvvatiga ega bo'ladi. Qurilish ishlarini yakunlash uchun esa loyiha hududidagi daraxtlarni ko'chirib o'tkazishga to'g'ri kelmoqda. Agar jamoatchilik vakillari daraxtlarning ko'chirilishiga norozi bo'lsa, loyiha to'xtatilishi ham mumkin. Shu sababli kecha poytaxtimizda ekologiya, atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi va yana bir nechta tashkilotlar ishtirokida daraxtlarni ko'chirib o'tkazish masalasidagi muhokama bo'lib o'tdi. Ko'prik to'liq qurib bitkazilishi uchun siz tasvirda ko'rayotgan mana bu daraxtlar xalaqit beryapti. Loyiha to'liq tugatilishi uchun esa mana bu daraxtlarni ko'chirib o'tkazish kerak boshqa bir joyga. Bu bir nechta xorijiy mamlakatlarda olingan tasvirlar. Unda daraxtlarga va fuqarolarning uylariga zarar yetkazmay turib loyihalar amalga oshirilganini ko'rish mumkin. Daraxtlarni ko'chirib o'tkazishga javobgar tashkilot rahbari daraxtlar yashab ketishiga 90% ishonch bor ekanligini aytmoqda. Agrotexnika qoidalariga rioya qilib qilinsa hamma narsasi uni yashab ketishi 90% dan yuqori. Daraxtlar maxsus texnikalar yordamida bir joydan boshqa bir joyga ko'chirib o'tkaziladi va ma'lum davr mobaynida maxsus o'g'itlar bilan parvarish qilinadi. Loyiha doirasi 1480 daraxt ko'chirishga tushgan. Hozirgi kunda o'sha sizlar bilan biz muammoli bo'lgan 69 ta
kichik yoshli daraxtlarni ko'chirish masalasini ko'rib chiqdik. Qurilayotgan yo'l o'tkazgich soatiga 6000 dona avtomobil o'tkaza oladi, ya'ni sutkasiga 144 000 dona avtomashina harakati uchun xizmat ko'rsatish imkoniga ega. Bu esa tirbandlikni oldini oladi hamda havoga chiqadigan chiqindi gazlarini 4 barobargacha kamayishga olib keladi. Birinchi bosqich noyabr boshlariga tugatilishi rejalashtirilgan. Ikkinchi bosqich 24-yil yakuniga qadar topshirilishi to'liq obodonlashtirish ishlari bilan rejalashtirilgan. Undan tashqari tadbirkorga ko'chirib o'tkazgan har bir daraxt o'rniga 10 daraxt ko'chatini ekish va u yashab ketganicha parvarish qilish majburiyati yuklatilmoqda. Eslatib o'tamiz, agar jamoatchilik daraxtlar ko'chirib o'tkazilishiga qarshi bo'lsa, loyiha to'xtatiladi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz ana shulardan iborat edi. Voqealar rivojini biz bilan birga kuzatib boring. Kelgusi dasturlarga qadar ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.